tanesi. Kayağıdan kıran mısın? Kayağıdan bu nerede? Arka eşiden de belki bozu kırız var. Doğru, yaş balılar lakma böyle de. Ey yaratgan, menga yuborgan kechki taoming uchun ming rahmat. Senga beadad hamdu sanolar bo'lsin. Amin. Qo'rqishga hech vaqt yo'q, birodar. Rojdestvo bilan, bolakay. Uydaligini bilamiz. Ota-onang yo'qligini ham. Ho, bola, eshikni och. Santa Claus keldi. Seni ko'rganim. Seni xato qilmaymiz. To'g'ri aytyapti. Ajoyib sovg'alar keltirdik senga. Eshikni och, o'zing yaxshi bo'lasan, ha? Voy! Eng nozik joyimni yeding ku, bola. Voy jonim, nima bo'ldi? Ketyapti, voy, voy, voy jonim. Voy jonim. Gapirsang, voy jonim. Gapirsang, voy, voy jonim. Voy jonim. Gapirsang, nima bo'ldi? U kelmadi, voy jonim. Asrda. Vay canım, vay canım, vay! Hehehe!